chislamiz o'n oltinchi dekabr ikki ming yigirmanchi yil kechaning yarim kechasi svet yo'q men sizning vazirlaringiz bilan ishim yo'q bu bosh vazir a elektr energiya vaziri bu yerdagi bu ishonch viloyat elektr nazoratchi bular bilan ishim yo'q shaxsan sizga yo'llayman bu videoni chunki bulardan tолк yo'qda bularda nojot yo'qda qilsangiz qiladigan bo'ling qilmasangiz qilmaydigan bo'lingiz shaxsan shu gaplarim siz uchun hurmatli prezident mana ko'ryapsizmi svet yo'q endi qarang mana bitta mana mana bitta uyni isitib olguncha ichimiz kelib ketyapti yotishdi qarang bolalarni mana bir xonani mana bitta xonada yotibmiz mana mana endi bitta xonani isitib olguncha onamizni ko'rib ketamiz insof kerak bitta er xotinlik yo'qmi bitta dars qilmaydimi bitta ovqat yemaydimi bular mana hmm? svetni ko'ryapsizmi mana yoqsinchi yoqchi mana azgina ollohdan qo'rqinglar baraka topgirlar yigirma to'qqiz yil yotdik svetsiz yigirma birinchi asrda nima deyishga ham hayronman bu nima ahvol bu nima ahvol o'zlaring bir gaz yo'q suv yo'q endi endi yo'l yo'q hish bo'lsa to'kdi endi bir beringlar ey endi juda qiyin masalada sizlarning masalalaring ollohdan qo'rqinglar bu usmonxan alimov diniy ishlar bo'yicha dinshunoslar anavular nima qilyapsizlar tushuntiringlar bu dunyo o'tadi karimovdan ham o'tdi-ku. ha amir Temirdan ham o'tdi-ku, o'tadi sizlardan ham ertaga naryoqda nima deb javob berasizlar Ha? titab ketmasin yopibqoytitamasin mana 2 oydir svet yo'q 2 oydan beri chiroqchi masuli bor bitta Muzaffov deb qo'yadi qashqadaryo qarshi viloyat masul muzapov xatlar yotibdi uyda qator qator chiroqchida bitta bor diyorbek deb qo'yadi o'g'l de. ham yotibdi hech qanaqa tolk yo'q nima bu nima ahvol mana eshik işi... muzni qarang muzdi mana mana bular muz bo'lar qarang muzni ko'ryapsizmi mana insof kerake insof bu qotib qolabmizku mana takchalarni qarang takchalar qotib qoladi mana ochilmaydi bechora mana ochilmaydi muzlaganda mana ko'ryapsizmi mana muzlab qolgan muzlab hayot yo'qu bu yerda mana o'zbekiston respublikasi elektr energiya vazirligi hududiy eekti tarmoqlari qashqadaryo viloyati tarmog'i man mana kelgan mana o'chmaydi undan keyin svetiz yoqamiz mana mana man murojaat qilganman svetigiz o'chmaydi degan mana числоsi bilan turibdi kelgan javob xati mana muzapov degan bir baraka topgir bu bularni qanaqa qilib boshliq qilib qo'ygansiz bular nimaga ishlab yotibdi bular mana yo'q hech qanaqa javob yo'q mana kelgan bunaqa xatlardan yigirmata yotibdi bu qashqadaryo viloyati chiroqchi tumani sho'rbozor qishlog'i deb qo'yadi buni mana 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 muzni qarang eshikdagi muzlarni ochirmay qolgan muzlab qolgan sal bir qo'rqinglare ozgina mayli bizlarki o'lib qolarmiz balki muzlab naryoqda qanaqa qilib qutulasizlar bizlardan mayli bizlarku o'larmiz balki muzlabda o'lishdan qo'rqmaymiz faqat bola chaqaga rahmilaring kelsin muzni ko'ryapsizmi endi bu bularning gapiga ishonmang bular yoningizdagi vazirlaringizga ishonmang u mayli o'tadi yigirma to'qqiz yil kimlargadir mxm kimlargadir mullajonov qodirov bularga xizmat qildik mayli yedi to'pala to'plabda yigirma besh yil endi insof kerak sal insof endi yaxshi bo'laylik endi mayliar kər, hammasini karimni bo'yniga qo'ydik u odam borib qilib bo'lmaydi dedik mana endi qo'limizni yuvish uchun mana oftobani qarang bir... o muzlabyotti bu qanaqa qilib bunda qanaqa qilib yuvamiz endi qarang buni o'zini isitgani bir o'n litr suv kerak issiq suv kerak mana karim davrida karimga yo'ydik yomonlikning barini rahmatliga qo'ydik lekin ko'rdingizku qanaqa qilib yedi yedia markaziy bank hokim vazir ichki ishlar qanaqa qilib yedi to'g'rimi uyalish kerak ozgina unaqada ish bo'lmaydi bajarolmasanglar qo'yib berib burga qo'shilaylik rossiyagami xitoygami bundan ish bo'lmaydida beshta oltita odamni hisobiga nima kerak buncha zahmat mana parrandalar mana mana parranda mana muzlab qolgan mana ko'ryapsizmi muzni mana parrandalar o'lib qolyapti desa u yolg'on deysizlar mana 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 berkitib o'tiribmiz parrandalarni mana tirikchilik bola chaqani rizqi bu mana o'ziz aytasiz parranda qil tovuqqa deysiz mana berkitib o'tiribmiz sovuq qotib o'lib qoladi desa yo'q parranda sovuqdan o'lmaydi odam o'lib qolyaptiyu mana mana parrandalar mana o'lib qoladi agar shunaqa qilib berkitmasangiz tushunyasizmi o'lib qolgan desa ishonmaysizlar o'lib qoldi ham barbalo bola agar yolg'on bo'lsa kichroqlari endi avaylab o'tiribmiz endi endi bu qashqadaryo viloyati chiroqchi tumani sho'rbozor qishlog'i mana mana tappi bor Molomon bo'lsin shu sizning ba'zi vazirlaringizdan shu mol yaxshi agar to'rtta vazirigizni men almashmayman shu bitta sigirga misolda hamma narsani tappi bilan isitishga yetmaydi-ku bu to'g'rimi tappi ham bitta jonivor mol qancha tappi bersin ovsinlar bilan har kuni janjal sen olasan bugun men olaman tappini deb yoningizdagilarga ishonmang yoningizdagilarga ishonmang bering xalqqa bering baraka topgir tortib keling xitoydan tortib keling rossiyadan tortib keling quvvat yetmasa rahmatli vladimir ilich lenin davridan qolgan svetni buncha zorillatdinlik a buncha tarang qildinglar buni din ishlar bo'yicha yordamchilaringiz bor maslahat bersin usmonxon alimovni din peshvolarimi ya bu ertaga yomon bo'ladi bular yohonga yopishsa qutulolmaysan desin bu dunyo o'tadi to'rt besh kunlik amir temirdan qolgan endi hammadan qoladi o'tyapsizlarku bitta bitta sekin sekin unaqa qilmanglar iltimos umrimizning eng gullagan davrini shoxda o'tirib o'tqazibkari ot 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 endi bolalarga sal rahm shafqat qilaylik yopishmay h yopishtirib tashladinglar unaqadeb beringlar xitoygami rossiyagami qo'shilaylik buni bunaqa mustaqillik bo'l nima mustaqil b muzlarni mustaqil qildikmi nima qildik bula gaz yo'q suv yo'q nima bu ahvol a nima bu hech bo'lmasa to'kdi berib qo'yinglar mana turkiyada mardikorchilik qilib keldik bilganlar bo'lsa aytsin bueno, mana tashqi ishlar vazirinmizdan so'rang turkiyada anqarada ulusda ismat poshsho bilan chinchin degan mahalla bor ey na ko'rdim na hisoblagich ko'rdim elektr bilan suvi umuman uzilmaydi to'g'ri gap gazi balonda kelyaptiku lekin uzilmaydi o'sha yerda ham hech qanaqa tashlandiq bir joyda joyda o'sha chinchin bilan ismat posho degan joy anqarada mani vazirlar tashqi ishlardan so'rang o'sha yerda to'rt yil yashab keldim o'chgani yo'q e baraka top o'sha ham bizadan peshan sal insoe inso mana mana un qilib yeymiz un ham oz qolgan mana nonni biramanda vahmadan bo'lsa mana холodilьник bo'm bo'sh tok yo'q <laughs> bunga tok bo'lsa ham soladigan narsa yo'q unaqa qilmanglar qilmanglarsh mana yaxshi niyat qilib olganmiz piltalar yo'qda <laughs> gaz ham yo'q <laughs> bunga свet ham yo'q mana gaz yo'q mana gaz yo'q gaz balonlarni olib kelganmiz mana qator qator to'ldirib kelib qo'yamiz zaparavkada gaz nechi pulligini bilasiz to'rt yarim ming to'rt ming olti yuzdan to'ldirib beradi endi topgan tupganimizni endi gazga bermaymizku endi mana sharoitni qarang mana tandirda non yopib yesak mana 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 bu tovuqni katagi mana muzlab qolgan bunda tovuq qoladimi bunda muzlab qolgan mana buni tovuq qoladimi bunda mana endi bu yerda sal nima qilaylik insob kerak shaxsan bu video prezident uchun vazirlar bilan ishim yo'q ular u odam emas ular ularni men odam o'rnida ko'rmayman ham qo'lidan ham kelmaydi ularni beringlar iltimos elektrda beringlar bunaqa qilmanglar iltimos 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 bunaqa qilmanglar ikki oydan beri svet yo'q mustaqil bo'lganimizga yigirma to'qqiz yil bo'ldi epllmasan yig'ishtiringlar mana beringlar o'zim ishlayman zor emasman ham shu lekin to'xtatinglar bunaqa ishni eplolmasanglar chetga olinglar o'zingni men g'ayipov davridan beri bilaman u hokimiyatni nimaligini lekin bunaqa bo'lmaydi bunaqa xalqni ozroq aldanglar yo yeyotgan mana o'zi hamma vaziringizni shvetsariya bankasida qancha million million dollar puli bor to'g'rimi bu o'zbek yig'ib borib inglizlarni boy qilishdan yana yaramaydi mana masalan tashqi tash tashqi ishlar vazirini ko'ring a ichki ishlar vazirini ko'ring butun vazirlaringizni ko'ring qancha millionlab pul yotibdi shveytsariya bankasida bitta davlatni puli yotibdi unaqa unaqaemasda nima qiladi o'tga yig'ib kelsinda shu yerga ishlatsin nima qiladi u yerda yig'ib nima qiladi inglizlarni boy qilib nima qiladi kelsin xalqqa bersin shu yerda qirsin zavod qursin yo'l qursin a platni bo'lsa ham sexlar qursin nima qilasizlar mana oddiygina bitta rossiyada bir paсрednik bilaman bir million dollarni qanchadir dollar shvetsariya bankasidan hisob ochib qo'yib olgan e nima keragi bor shu narsa nima keragi bor qolib ketyaptiyu qolib ketadiyu to'g'rimi mana gulnora opamni qanchasi qolib ketyaptiyu qolib ketadiyu unaqa qilmanglare Allohdan qo'rqinglar beringlar shu bunaqada ish bo'lmaydi elektrni beringlar qolgani sizlarga shu tillakonini konini tillasi sularga neftdan chiqayotgan neft sizlarga svetni berib turinglar endi prosta karim davrida bermasdi bir soat deak muha qilib olardik sharoit qilib beraman deb garillaganizga hech narsa qilmagandikda o'ldikda muzlab qoldikda faqat gap bilan ish bo'lmaydida endi qilish kerakda amal qilish kerakda buni faqat gap bilan ish bo'lmaydiyu men butun xalqni nomidan chiqyapman mana unaqada ish bo'lmaydi baraka topginlar qilish kerak beringlar qo'rqinglar ozgina mustaqilmiz degan bir nimanglar bor yana qanaqa mustaqil bu qanaqa mustaqil bu jaraflu qabul qiling kasaldan xoli bo'ling